Dadam yaxshilar. Yo'q, asabiylashmang. Yangi tushgan kelinda so'kib bo'lmaydi. Психологический travma oladida, keyin homilador bo'lmay qoladi. Mani bobom buvimni tarslatib so'kadilar, lekin buvim 17 ta tuqqanlar-ku. Zamon boshqa deb, pochcha. Iya, to'g'ri, pul qo'lga kiradi, lekin buni yuvish kerak degani emas. Kiyimlaringizga qo'shib yuvib qo'yibman. Yig'sin. Ha, kuyov, unaqa so'kib bo'lmaydi. Психотерапевтический anavi Психологический. Ha, oladida, keyin sut qochib ketadi. Bolaga kasha olib berib so'ksam bo'ladimi? Tabiiy sut turganda kashaga bola bormi, pochcha? Bo'ldi, bo'lmasa ikkiga to'lgandan keyin so'kamanda. 7 yoshigacha emizaman. Mani ham ko'rgim kelyapti endi. Kartoshka qovurdingmi yo bu shashlikni ko'mirimi? Ozgina kuyibdi xolos-u. Yessan o'sha. Kuyov, ikki qat xotinni so'kib bo'lmaydi. Bolaga ta'sir qiladi. Travma oladida, давление bilan tug'iladi. Man давление bo'laymi bo'lmasa. Yo'q, yesa bo'ladi-ku. Ko'p yashang. Kuyov bola, rahmatli qaynatangiz shunaqa yaxshi inson edi. Bilmayman, nimaga erta o'lib ketdi shu ering. Pochchamchi, opamni umuman so'kmasdilar lekin. Siz ham, kuyov, nevaramizni so'kayvermang. O'zi biz uzoq yashaydigan avlod emasmiz. Ha, mana buvim yaxshilarmi? Kuyov, gazini bering. Bular o'lmay kun avloddan. Erkak kishi so'kmasa, o'zi o'lib ketar ekan. Кайф заработан потом и кровью.